berdi mana. Assalomu alaykum. Kim? Oziq. Harajatlarimiz mana. Oilalarimizga nafaqotlar ham 50 va bayram nechani xarajatlarni mana shu oila qilib. Ha? Endi inshaalloh bugun tarqat jarayonida qatnashish nasib qilarkan. Alloh hammalardan rozi bo'lsin bu yerda mana. Jumalarimiz bo'lgan. Keling, palvon faqat chiqing. Mana, bolam keling. Yutkaga olamiz galaymiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Biz tabiiy bo'lsin deb. Katta rahmat, sog' bo'linglar. Xursandmisiz? Mana bu nuqtada ham ko'ngil oladigan dollar bo'lsin. Rahmat. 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 Keling, ko'rishib ko'raylik. Olayim asol. Avus, ishton yo'q, ertaga ishton olib kelaman endi o'zim. Bo'ldimi? Farruxbek, qalaysiz? Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamasdan. Sizga ham bunaqa narsalar olib keldik mana. Mana. Oling. Duo qilasizmi tog'alarni? Bo'pti, sog' bo'ling-a. Bo'pti, rahmat. Keyingi xonadonimizga keldik mana. Keling. Sharifchadan nima oling? Evet.
O, qara aka. Assalomu alaykum. Endi ham hamdolar. Sog'bo'linglar. Ha, sog'bo'linglar. Ha. Mana keyingi xonadonimizga keldik. Xudo xolasa nasibalarini beramiz. Abdulloh. Mana olaveramiz. Ha, bitta olsa. Bitta karobka, bitta un. Kitobni ham berish kerak. Ha, bitta kitob beramiz. O'qishadi. Meva olindi, meva olindi. Ha, meva olindi. Beraman. Ha, unda ham. Mashka sekin. Xohlasa narsalarni sekin-sekin tarqatyapmiz. Ukamizdan Alloh rozi bo'lsin. Xudo qabul qilsin aka. Rahmat. Xonadonlar yaxshilar. Keldilarmi? Yo, 25 kilo. Bo'lmasa 5 tasini olinglar. Ha, ha, ha. Halol. Ana shu somkalardan ham bittadan. Bitta karobka, bitta somka. Bundanchi? Ha, bundan oldilar bundan. Ha. Bitta somka, bitta karobka olsangiz bo'ldi. Ehtiyot bo'lib. Mana. Bundan bo'ldi. Bo'l, karobkani bag'dan olaveramiz. Hop keloni. Ansan, qo'l qo'y. Yo'lamiz. Yo'lamiz. Mashka qo'yaraylik. Ana. Qolgan narsalardan sekin mashka olib kirib qo'yaramiz. Ey, yashang Alloh rozi. Akamiz mana xolis mehnat qilyaptilar. Hashara yegan ekanlar. Ha, bolacha bor ekanmi? Kesalar. Keling, assalomu alaykum. Aka, somoringiz. Mana shunaqa narsalar olib keldim. Nimalar shikoyatlardan bering qizingizga? Ana. Sovg'a salom senga. Bo'l. Yo'qdasiz. Ayin kelyapti hozir. Olib kirib beraylikmi ichkariga? O'zim olib kira olaman. Yo'q, kuching yetadimi? Mana og'irlik qila sekin olib kirasiz. Mana Thank you.